barcha barchangizga assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz mana ko'rib turganingizdek juda ham go'zal loyihada qurilgan uyimizga ham va nihoyat yetib keldik o'rtoqlar hozir mana shu uyimizni fundamentidan tortib mana shu tomini yopgunga qadar ya'ni karobka holatiga kelgunga qadar qancha rasxod ketgani va bu uyimizni proyekti sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib turasizlar video yoqsa layk like bosib kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yishdi unutmaysiz degan umiddamiz sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshladik hurmatli tomoshabinlar <laughs> video roliklarimizni boshlayveramiz mana uyimizni tashqi ko'rinishini qaranglar judayam chiroyli qilib qurilgan birinchi bo'lib o'rtoqlar ushbu uyimizni tashqi ko'rinishini bitta baho berib olamiz shu yerda bitta savol o'rtoqlar mana shu uyimizni mana shu karobka holatiga shu holatiga kelgunga qadar qancha rasxod ketdi qancha rasxod ketganini o'rtoqlar kommentda yozib turinglar hozir videoni davomida ham aytib o'tamiz ungacha sizlar bir taxmin qilib ko'ringlarchi mana shu uyni mana shu holatga qurish uchun qancha rasxod ketadi musta akalarimiz ham ko'rayotgan bo'lsa bunday bir hisob kitobini qilib bir kommenta yozib turinglar o'rtoqlar ungacha men uyimizni mana e, qisqacha mana tashqi ko'rinishlari и xona razmerlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz o'rtoqlar ko'rib turganingizdek uyimiz ikki etajlik и mana bu uyimizni asli etak tomonida ham uy bor bular bu tomoniga ham uy solishgan hozir uyimizni ikkinchi etajiga mana shu nima deydi tashqi tomondan ham manau ikkinchi etajga chiqishga mana zina ham tashlab ketishgan zinaga joy mana shu yerdan zina bo'larkan o'rtoqlar ho'p endi ketdik uyimizni mana razmerini aytib o'tadigan bo'lsak o'rtoqlar eniga o'n sakkiz metr bu tomonga i uzunasiga o'n ikki metr qilib qurilgan ushbu uyimizni umumiy razmeri ho'p ketdik endi o'rtoqlar uyimizni mana ko'ringlar judayam chiroyli qurilgana ha? havas qilganlar o'rtoqlar like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz xo'sh fundamentlari mana ko'radigan bo'lsak o'rtoqlar fundamenti ham mana podvalli qilib qurilyapti uyimizni e, mana taglari mana shu yerda bitta podval bo'lyapti и e, mana bu yerda pasti ham podvalni bo'lib qurilgan uyimiz endi o'rtoqlar ko'rib turganingizdek pishgan g'ishdan qurilgan mana shu hozir videoni davomida mana shu fundamentiga ketgan sementni, qancha g'ish ketgan vaqt tom qismiga qancha ketdi mana bu lardan qilishgan ekan mana hozir ortib qo'lganlari ham bor hozir video davomida ularni ham qisqacha aytib ko'rsatib o'tamiz videoni o'tkizmasdan tomosha qilib boraverasizlar ketdik endi uyimizni qisqacha xonalari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz o'rtoqlar ho'p ketdik mana hali bu yerda qurilish ishlari davom etyapti kanalni kuzatib tursanglar o'rtoqlar bu uyimizni bitish jarayonlari va remontlari shular to'g'risida ham videorolik qilib boraveramiz uyimizga o'rtoqlar bu ham uyimiz ikki xo'jalikka mo'ljallab qurilgan i narigi tomonda mana ko'rayotgan bo'lsanglar mana shu tomondan ham kirish bor i mana bu bu burchakdan ham kirish eshigi qo'yib ketilgan mana kirganingizda birinchi mana bu yer koridor bo'lyapti o'rtoqlar koridorimiz bir yarimga to'qqiz metr koridorimiz mana shu narigi tomongacha i mana kirganingizda mana bu yerda ham yana bitta bu yer xohlasangiz кухня qili olasiz yoki bo'lmasa xohlasangiz bu yerda ham bir mehmonxona qilsangiz ham bo'laveradi endi bu uy egalarini xohishiga bog'liq bu yer mana bu yerda de mana devor bo'ladi nargi tomondan ham devor bo'ladi mana shu yer katta bitta yo mehmonxona yoki кухняga mo'ljallab ketilgan endi koridordan kirib borganingizda birinchi o'ng qo'lda uy egalari aytishi bo'yicha bu yerda mehmonxona qilamiz deb aytishyapti bu mehmonxonamizni razmeri o'rtoqlar uchyu yigirma to'rtga besh metr qilib mana mehmonxonamiz bo'lyapti mana tepalari ko'rib turganingizdek plita bo'lgan uyimizni mehmonxonasi ho'p mehmonxonadan chiqqaningizda bu tomonga o'tasiz bu tomonlar ham mana bu yer o'rtoqlar katta yoki zal qilib qo'ysangiz bo'ladi yoki bu yer ham menimcha adashmasam bo'linsa kerak bo'lib bo'lib bu yerda ham xona xona qilishlari mumkin mana bu yer menimcha koridor bo'ladih uzun koridor bo'ladi bu tomon ikkiga bo'lib xona bo'ladimikan shunga o'xshash и mana bu tomonda yonida o'rtoqlar yotoqxonamiz yotoqxonamizni razmeriga keladigan bo'lsak o'rtoqlar uchyu yigirmaga besh metr qilib mana yotoqxonaga ham joy tashlab ketishgan yotoqxonamizdan chiqasiz va mana necessary... bu yerda o'sha aytib o'tganimdek katta zal qilib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa bo'lib qo'ysangiz ham bo'laveradi mana pollik taxtalari да. ouais ortib qolganlari ham bor ekan mana balandligi o'rtoqlar mana shu fundamentdan и e, mana shu tepagacha bo'lgan balandligi ikkiyu yetmish balandlikda bo'lgan ekan xonamizni tepa balandligi hop o'rtoqlar bu tomonda ham xuddi shundaqa qilib qurilgan bu uyimizga mana narigi tomondagi hovlidan ham kirib ketish uchun mana joylar tashlab ketilgan ekan keyinchalik narigi tomondan h m kirdi chiqdi xullas bu uy nima deydi aka ukalarga yoki bo'lmasa shunga o'xshash haligilarga qurilgan ekanda ho'p mana bu tomondan ham kirib kelsangiz bo'ladi hop kirib boraveramiz o'rtoqlar i bu tomonda ham aytib o'tganimizdek mana asosiy kirish eshigi kirasiz o'ng qo'lda mehmonxona razmerlari почти bir xil o'rtoqlar mana shu yerdan kirasiz bitta mehmonxona bu yer yotoqxona и o'rtoqlar mana shu joyda ikkinchi etaj uchun mana joy tashlab ketilgan bu yerda ikkinchi etajga chiqish uchun zina bo'lyapti bu yer mana yoki yotoqxonamiz taglari pоdvalы bo'lgan o'rtoqlar mana bu joyimiz ya'ni e, kuhnaga yoki bo'lmasa mehmonxonaga tashlab ketgin e, tashlab ketilgan joyimizni razmeri bu fundamentdan narigi fundamentgacha bo'lgan razmeri beshu beshga uch yarim qilib mana joy tashlab ketishgan yani, ekan endi o'rtoqlar bu karobka holati e, tez kunlarda mana shu uyimizni endi pol patologlari eshik derazalari qo'yib mana xonalar bo'lingandan keyin ham bir kelib sizlarga video syomkasini qilamiz и rasxod larini o'rtoqlar hozir videoni davomida aytamiz endi ikkinchi etajga chiqib ikkinchi etajni ham bir sizlarga tanishtirib ko'rsatib o'taveramiz ketdik hurmatli tomoshabinlar mana uyimizni ikkinchi etaj ya'ni tom qismiga ham yetib chiqdik hozir bu joyda mana ko'rib turganingizdek tom qismini ham bu yerlarni o'zingiz xohlaganingizdek xonalarga bo'lib olishingiz mumkin mana yani, qisqacha tushuntirib o'tadigan bo'lsak tom qismimizni yani, mana umumiy ko'rinishi ho'p mana uyimizni yonidan mana bu yerdan ham aytganimizdek ikkinchi etajga mana shu yerdan zina bo'lar ekan o'rtoqlar mana shu yerdan ikkinchi etajga tashqaridan ham hovli tomondan ham ikkinchi etajga chiqish uchun zina qilingan zinadan chiqqaningizda mana bu yer mana koridor ko'rib turibsizlar o'rtoqlar koridor bo'lyapti и koridorni yonida mana tomonini mana bu yerdan bunday bo'lib turib mana bu yerga bitta xona qilib qo'ysangiz bo'ladi и mana bu tomoniga ham bitta xona qilsangiz bo'ladi i mana koridordan yurib borsangiz xohlasangiz bu yerlarni xona xona qilib bo'lib qo'yishingiz mumkin yo bo'lmasa bitta katta uzun zal qilib qo'yishingiz mumkin и mana bu joyda o'rtoqlar mana bu yerimiz balkonga o'xshagan Joy, bir, bikiladi, bu yer полныйunday bekiladi oynak bo'ladi bu o'sha tashqi tashqi tomondan ko'rinishi mana shu yerdan bemalol tashqari hovlilardi mana ko'cha tomonda bemalol ko'rib turishinglar mumkin mana koridordan kirib borganingizda endi ushbu tom qismiga ya'ni ikkinchi etajga faqat tashqaridan kiriladi chiqiladimi deganlar uchun yo'q bu tomonda pastda aytib o'tganimizdek xonani ichidan ham ikkinchi etajga mana chiqish uchun joylar tashlab ketilgan mana bu yerlarni qaranglar tom qismi ham anchagina juda ham chiroyli xonalar bo'ladi joylar и mana bu yerda mana yorug'lik tushib turish uchun derazalar tashlab ketilgan mana bu uyimizni deraza tomoni mana bu tashqi tomoni mana ko'rayotgan bo'lsanglar mana bemalol mana shu yerdan yorug'lik tushib turadi kattaligini ham ko'rib turibsizlar o'rtoqlar i balandligini ham ko'rib turibsizlar anchagina baland bo'lgan odam nima deydi kallasi tegmaydi ekan mana bemalol mana shu yerlarni karton bilanmi yoki bo'lmasa qandaydir haligi перегородка penabloklar borku shular bilan bemalol bo'lib bo'lib xona xona qilib bo'lib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa ikkinchi etajini haligi aytib o'tganimizdek nima deydi katta zal qilib turib sport zal qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi so, bo'lmasa pollar детский xonalari shunaqa shunga o'xshadi endi u yog'i uy egalarini xohishiga bog'liq endi u yog'ini ham xudo xohlasa sekin sekin bitkazishsa e, kanalni kuzatib tursanglar uni ham videorolik qilib e'tiboringlarga taqdim etib boraveramiz endi o'rtoqlar ushbu uyimizga qancha rasxod ketgani qiziq bo'ladigan bo'lsa o'rtoqlar endi keldik mana ushbu uyimizni ipidan ignachigacha hisob kitob qilmadiku endi uyni egalarini ham точно hozir eslarida yo'q ekan endi biz shu umumiy mana shu tom qismiga qancha shifr ketgani a mana to'sinlari nechta g'ish ketdi bu yerga pishgan g'ish buni rastvor bilan urilgan va armaturalar tashlangan seysmo kolonnalar qilingan и fundamentini orasiga ham armaturalar tashlangan qancha sement ketgan a mana plitalar bor bu yerda ikkinchi etajga xullas shularni qisqacha mana yozib mana ekraningizda ko'rib turibsiz mana shu расход lar ketgan bu uyni egalari o'zlari usta bo'lganligi uchun usta haqqini hali qilmaganmiz endi umumiy Uyga ketken, bursak, yazdık, bu uyga ketgan rasxodini aytadigan bo'lsak endi shu asosiylarini yozdik ekrandagi bu spiska ham shu asosiylar yozilgan endi hammasini yozib o'tilmagan iloji boricha shu katta katta ketgan расходlarni aytib o'tadigan bo'lsak bu joyda umumiy o'rtoqlar ikki yuz ellik million bilan shu uch yuz millionni o'rtasida rasxod ketgan mana shu holatga kelgunga qadar o'rtoqlar menimcha sizlarga ham ushbu uyimizni proyekti sizlarga ham yoqdi degan umiddamiz iloji bo'lganda o'rtoqlar chizmasi bo'lganda chizmasini ham, ham qo'yib ketar edik uy egalari o'sha aytishi bo'yicha o'zlari usta bo'lganligi uchun o'zlari fantaziyalari o'ylab topib mana shunaqa proyekt chiqarilgan chizmalari yo'q ekan o'rtoqlar chizmasi bo'lganda albatta qo'yib ketgan bo'lar edik sizlarga ushbu videoroligimiz manfaatli va foydali bo'ldi degan umiddaman iloji boricha to'lig'icha mana ko'rsatib o'tdik xato kamchiliklar bo'lsa oldin uzr so'raymiz o'rtoqlar albatta keyingi videoroliklarimizda to'g'irlab ketishga harakat qilamiz kamchiliklarimiz bo'lsa kommentda yozib qoldiringlar keyingi videoroliklarimizni batafsil yoritishga harakat qilamiz e'tiboriglar uchun kattakon rahmat keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr sog' omon bo'linglar kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz